marketing tushunchasini 2000'dan ziyod ta'rifi bor ekan. Kotler boshqacha ta'rif qilgan, Igerman boshqacha ta'rif qilgan. Zafar Hoshimov aytadiki, marketing bu hamma qiladigan ishimiz marketing. Har bitta xodimimiz marketolog degan va har bitta gapda o'zining falsafasi bor. Faqat tushunish qanchalik oson, qanchalik qiyin bo'lishi rol o'ynaydi. O'sha uchun bir tushunchani aytmoqchiman, buni Igerman zo'r tushuntiradi. U aytadiki, marketing bu yangi mijozlarni jalb qilish uchun, bor bo'lgan mijozlarni ushlab qolishingiz uchun va ketib qolganlarni yana qaytarib olishingiz uchun qanday chora tadbirlar qilasiz? Mana shu marketing deydi. Bizda klientlar oqimi juda pasayib ketgan edi, raqobat kuchayib. Bizi o'sha birinchi darsda o'sha dinozavr payti sistemada qolib ketganimizdan tushunib yetdim. Ibrohim Gulyamovni biznes kouchinglarida o'qishimdan maqsad o'zimni biznesimni rivojlantirish, nafaqat o'zimni, balki turmush o'rtog'imlarni ham bizneslarini rivojlantirish uchun o'qiyapman. Bizda asosiy muammo ishchilarni jalb qilish, yangi xodimlarni. Jalb qilgan kelgan misol uchun shu dizayner bolalarni yoki bo'lmasa stajyorlarimizni ushlab qolish shu 1-2 yili buyog'ida ko'ndalang turib qolgan muammo bo'lib turibdi. Shuncha payt ishladik, hozir 6 yil bo'ldi faoliyatimizni boshlaganimizga. Bugungacha keldik endi haligi o'zimizni bilgancha bilimlar bilan, boshqa bilan. Endi uje o'sh nimasi bo'lishi kerak baribir. Endi o'sishga kimdandir nimanidir o'rganish kerak. Bugungi darsimiz mana reklama va marketing orqali mijozlar oqimini ko'paytirish bo'yicha Ibrohim Gulyamov darslari bo'ldi. Bugun juda ko'p narsalar oldik. Masalan, mijoz LTV'sini o'rganishni, hisoblashni o'rgandik. Mijoz bizga qanchalik qadrliligini o'rgandik. Bizni faoliyatimizga bog'liq bo'lgani uchun bizga juda ham qiziq. Chunki biz faoliyatimiz asosan tadbirkorlarni brendini yaratib berishda, reklama qilib berishda biz yo'nalishimiz shu bo'lgani uchun bizga juda foydali dars bo'ldi deyman. Org sxema to'g'risida tushuntirib berdi. Org sxemada именно masalan kompaniyani strukturasini tuzish qanaqa bo'lishi kerak o'zi. Hamma narsa prozrasiy bo'lib qolar ekan o'zi tushunganda. Kim qatta nima ish vazifa bajarilishi. 3-chi va 4-chi darslarimiz reklama bo'yicha bo'ldi. Biz bu darslarda o'zimizga sayt yaratishimiz kerakligini va to'g'ri reklamani qanaqa qilish kerakligini bilib oldik. Agar reklama to'g'ri bo'lmasa yoki uni to'g'ri joylarga joylashtirilmasa, uni foydasi bo'lmaydi. Foydali reklama qilish kerakligini o'rgandik. Mijoz biz haqimizda bilish uchun avvalo biz o'zimizni ko'rsata olishimiz kerak. Bizning mahsulotimiz haqida ma'lumot bera olishimiz kerak. Avvallari ham bunga o'xshagan treninglarga borganman, 3-4tasida. Menda doimiy shu borgan treninglarimda negativ qarash bo'lib qolgan, chunki foyda olmaganman. Ham pul sarflangan, ularga puldan ham ko'ra ko'proq vaqtimizni sarflaganmiz, foyda bo'lmagan. Ibrohim Gulyamovni o'zi 2 yildan bu yog'ida eshitib turaman. Instagramlarda ancha-muncha ko'rib turaman. Lekin bu yerdagi живой коучингда umuman boshqa narsa. Ibrohim akam darslaridan shuni amin bo'ldimki, reklamaga pul tikish bu hech ham qo'rqinchli joy emas ekan, sababi reklamaga pul tiksangiz, siz nafaqat o'zingizni pulingizni qoplashingiz, balki 3-5 hatto 10 barobar daromad topishingiz mumkin ekan. Bundan tashqari LTV programmasi bo'yicha ish olib bordik. Bu programma bo'yicha biz o'zimizning mijozimiz bizga qanchalik qadrliligini hisoblab chiqdik. Va boshqa tadbirkorlarga maslahatim, qatnashinglar. Shubhalarni chetga surib, kelish kerak, ancha manfaat oladigan dars ekan. Barcha tadbirkorlarga, ish boshlagan va endi boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlarga Ibrohim Gulyamov kouchinglarida, biznes kouchinglarida qatnashishni taklif qilaman. Bugungi dars juda qiziq bo'ldi. Men Ibrohim Gulyamovdan va uning jamoasidan juda xursandman. Hammaga katta rahmat. Tadbirkorlarga, yurtdoshlarimizga kelib, shu yerdan bir o'ziga maksimal foyda olishini tavsiya qilaman. Menimcha, agar o'zgaraman degan inson bo'lsa, biznesini rivojlantiraman degan inson bo'lsa, albatta kelish kerak. Bilimlarni olish kerak shu yerdan.